Bugün Musofor yurti yurgan farzandlar tomonidan 8 mart arafasini munosabati bilan ularning onajonlarini tabriklash maqsadida hozir ularning xonadoniga Kumushkin mahallasiga tashrif buyurdik. Jarayonlarni lavhalar davomida kuzatib boring. Qani biz boshladik. Agar uzot stroq bosar tanamni robbim ayla ixtiyor xasta qilma onamni ularsiz yashash og'ir tingla bir bor nolamni o'tinaman ey tangrim xasta qilma onamni onajonim onam meni mehribonim jonim meni onajonim onam meni mehribonim jonim meni otamning ko'ngil ardog'i mehribonim jonim meni otamning ishongan yori mehribonim jonim meni yo'q ulardek mehribon tushunarlar odamni jonini saqla omon xasta qilma onamni keltirdilar dunyoga ko'rdi qancha alamni chidadilar ey tangrim xasta qilma onamni assalomu alaykum hammalaringizga onajonim onam meni mehribonim jonim meni onajonim onam meni mehribonim jonim meni otamning ko'ngil ardog'i mehribonim jonim meni otamning ishongan yori mehribonim jonim meni Assalomu alaykum hammalaringizga. Assalomu alaykum Jamila opa, sizni bugungi shukrona kuningiz bilan tabriklash maqsadida minglab, millionlab muxlislarning qalbiga kirib borayotgan Mehribonimdan tabrik loyihasi sizning xonadoningizda turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi tavallud ayyomingiz, bugungi shukrona kuningiz Jamila opa muborak bo'lsin. Bitta qayta chorib qo'ying Jamila opaga. Jamila opa. Rahmat. Bugungi shukrona kuningizga bizni komandamizni kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan, kimning tashabbusi bilan o'zi sizning oldingizda turibmiz Jamila opa? Bir taxmin qilib ko'ring qani. O'zlaridan eshitdingiz, o'zlaridan. Balki Alisher aka emasdir. Nechta farzandingiz bor? Kimlar farzandlar ismlari bilan ayting? Alisher. Ha. Otabek. Bitta qizim bor yildiz. Qaysi farzand sizni ko'proq yaxshi ko'radi Jamila opa? Bari bitta farzand bo'ladi-ku ajrab turadigan. Bar farzandlarni bir-biridan ayirib bermaydi-ku, to'g'rimi? Bugungi shukrona kuningizga bizni musofir yurtiga yurgani yo'qlis. Alisher aka boshchiliklarida hozir biz sizni qarshingizda turibmiz. Bugun onajonimizni shodona kunlari, bugun onajonimizni shukrona kunlari ekan. Biz farzandlar musofir yurtda bo'lsak-da, onajonimiz bilan qalban birgamiz deb ajoyib bo'lgan jannatim farishtam onam deb yozilgan ajoyib bir guldasta tayyorlab qo'yganmiz sizga. Yo'lingiz boshchiligida bitta qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, ushbu guldastamizni onajonga topshiramiz. Xursandmisiz? Kayfiyat ancha ko'tarildimi? Bizani kelishimizni bugun kutganmiz Jamila opa. Aytmadim surpriz bo'lishini, surpriz borishini. Aytmadim. Bugun biz bir narsadan xursand bo'ldik Jamila opa. Qarang, farzandingiz musofir yurtda yurgan bo'lsalar-da, sizga shunday mehr, sizga shunday e'tibor bergan ekanlar, bunday farzandlar bilan bundan buyog'a doimo faxrlanib yurish kerak. Doimo mag'rurlanib yurish kerak. Mana shu tunlari bedor bo'lib aytgan allalaringizga, mana darajonlari bilan halol luqma berib farzandim yesin, farzandim kiysin, farzandlarimiz xalqimizga kerakli inson bo'lsin deb niyat qilgan ekansizlar. Qarang, farzandlaringiz ham niyat qilishgan ekanda, bugungi onajonimizni shodona kunlarida, onajonimizni shukrona kunlarida
biz farzandlarni bir kunlik rahmatimiz yetkazing. Mana shu xonadonlardan kirib kelgan vaqtimiz bolam keldingmi degan gaplarni aytsalar, biz onajonimiz bilan dalajonimizni oppoq sochlarini silasagu bizni duo qilishdan hech qachon charchamasalar bo'ldi. Biz farzandlarga boshqa narsa kerak emas deb aytib yubordilar. Ushbu so'zlarni musofir yurtda yurgan Alisher aka tomonidan qabul qilib olasiz. Bugungi shukrona kuningiz, bugungi tavallud ayyomingiz Jamila opa muborak bo'lsin. Xursand mısınız? Kayfiyat ancak ko'tarildi mi? Maaş farzandlar tomonidan tayyorlagan sovg'amizni hayotingiz davomida bir umr esda qolarli sovg'a desa xato bo'lmaydi mi? Bugun qanaqa bo'ladi bergan? Bugun shodona kuningizni Jamila opa. Aytmadilar surpriz bo'lishini. Yo'q, umumiyagan yo'q, bunday qilib. Biz hozir mana musofir yurtda yurgan o'g'liz Alisher aka bilan bog'landik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana bizni kameramizga olib qo'ying tashkilotchimizni. Qarang Alisher aka, manzilda adashmadikmi? Assalomu alaykum. Yo'q, yo'q, to'g'ri. Mana bugun Jamila opani shodona shukrona kunlari ekan. Qaysi samimiyatlar bilan qutlab qo'yamiz Alisher aka. Mana joyingizlar kiritdim, abdurahmat opa bilan deb o'ylaydi. Sizlarni yaxshi ko'raman. Qarsa chol qo'ying, latraylarga qarsa. Sizga ham komandamiz nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Mana shunday siz uchun eng yaqin bo'lgan insonlarimizdan mehr, e'tibor ulashishdan charchamang. Qayerda bo'lsangiz ham sog'-salomat bo'lishga majbursiz. Katta rahmat. Sizga ham katta rahmat. Mayli, charchamang. Mayli, sog' bo'linglar. Jamila opa, xursandmisiz? Kayfiyat ancha ko'tarildimi? Mana shu farzandlarni kamol toptirishda yana bir insonni o'rni bo'ldi. Hozir Halim aka oldiroq keling. Halim aka keling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana bugun farzandlar onajonlariga ajoyib bir shukrona kunlariga sovg'a surpriz ulashishga harakat qilibdilar. Sizdan ham bir ajoyib samimiy tilaklar eshitmoqchimiz. Qaysi gaplar bilan qutlab qo'yamiz bugun? Mayli, Alloh hammaning niyatiga yetkirsin, omadlaringizni bersin, bizlar asirdaklar sog' bo'lsin. Nimaga niyat qilmaysiz, niyatiga yetishsin. Yaxshi kunlarga kelinglar, yaxshi kunlarga. To'yimiz qutlu. Qayta cho'lib qo'yinglar tilaklarga. Rahmat. Mana shu onajonimizni oldilarda bo'lgan kunimiz bor, musofirchilikda yurgan kunimiz bor. Qayerda bo'lsa ham hayotlari shirin bo'lsin onajonimizni. Kelgusi hayotlari mana shu nevaralariga o'xshab totli bo'lsin, ajib tort ham bo'lmagan ekan. Bitta qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab bo'lsalaringiz, ushbu sovg'amizni ham topshiramiz mana bu. Bir armonimiz bor, mana shu xudo nasib qilgan kunda onajonimizni, dadajonimizni shodona shukrona kunlarida Alloh nasib qilgan kunda ikkovlarini ham haj safarlariga, umra safarlariga yuborishni niyat qilib qo'ydik deb ajoyib bo'lgan jannatim onam deb yozilgan ajoyib Qur'oni Karimning maxsus jamlanmalari hamda joy namoz olib kelganmiz. Ushbu joy namozda namoz o'qiganingizda siz uchun eng yaqin bo'lgan insonlaringizni duo qilishdan hech qachon charchamang. Qur'oni Karim kitoblarini tilovat qilganingizda ham hozir aytganimiz siz uchun eng yaqin bo'lgan insonlar, farzandlaringizni duo qilishdan hech qachon charchamanglar. Sizlarning duolaringiz bor ekan biz farzandlarni hayotga bo'lgan yashash zavqimiz ortadida. Bitta yana guldiroz qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, ushbu sovg'amizni topshiramiz. Xursandmisiz? Kayfiyat ancha ko'tarildimi? Mana bugun Jamila opani shodona kunlar ekan. Oila a'zolari nomidan kimdan eshitamiz tabrik bugun? Farzandlar, oila a'zolari. Oyijon, mana shunday shukrona kunimiz ekan bugun. Tabriklaymiz bizani, farzandlarimizni.
o'g'illaringizni hamisha boshiga sog' bo'ling. Eng yomon kunlaringiz shunday o'tsin. Yuzlarga kirib doim sog' bo'ling. Qarsaklar bilan qo'ldan qo'llaymiz. Rahmat. Yana kimdan eshitamiz bugun tilaklarni? Onajon sog' bo'ling. Boshimizga aniq. Keling. Alisher aka tomonidan sizga ham bir ajoyib bir jonli ashra taklif qilamiz. Shu ashrani farzandingiz tomonidan qabul qilasiz. Marhamat. Turibman qaddim keri g'urur tog' qoyasida. Yuribman davrim surib dadam soyasida. Ravon umr yo'llarim gulzor o'ngi sollarim ko'kka yetar qo'llarim dadamni soyasida dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim yashnadim hech so'lmadim dadamni soyasida dushmanga xor bo'lmadim do'stlarga zor bo'lmadim yashnadim hech so'lmadim dadamni soyasida dadamni soyasida dadamni soyasida yuribman davrim surib dadamni soyasida dadamni soyasida otamni soyasida yuribman davrim surib dadamni soyasida yuribman davrim surib dadamni soyasida. Xursandsizlar kayfiyat ancha ko'tarildimi? Oramizda kim yetishmayapti? Farzandlar, nevaralar, farzandlar, nevaralarni hisoblasak. Qolgan hamma shu yerda bu. Alisher aka farzandlari qayerda? Mana shu yerda. Mana xotinining oti. Qizlari bu. Nechta farzandlari bu? 3ta, 3ta. Kimlar? Ismi? Aliyorbek, Samadbek. Samadbek qaysi birlari? Samadbek. Keyin? Aliyorbek kelmadimi? Aliyorbek maktabga kelmadi. Ha, aytsalar biz javob olib kelardik. Nevarangiz bilan telefonda gaplashgandik. Men o'zim ayrim sabablarga ko'ra maktabda o'qishda bo'lganim uchun meni nomimdan ham borib tabriklanglar deb aytdilar. Bu jonimni yaxshi ko'raman. Niyat qildim birinchilikda bu jonimni o'zim xat safarlariga, umra safarlariga olib boraman deb aytdilar. Biz kayfiyatimiz ancha ko'tarildi, lekin maktab o'quvchisi bo'lsa ham fikrda shunday xavlar bo'lgan, sizga bu jonlarga bo'lgan shunday mehr e'tiborlar bor ekan. Hozir aytganda bunday farzandlar bilan, bunday nevaralar bilan bundan buyoqqa doim faxrlanib yurish kerak. Nevarangiz Aliyorga nima gaplaringiz bor? Mana kamera ortidan bizlarni kuzatib turibdi hozir. Nevarangiz. Bachagini ham yaxshi o'qisin, aqlli bo'lsin, xalqiga, vatanga xizmat qiladigan farzand bo'lsin. Mayli, nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlarga amalga oshsin. Bachagini ham. Bizlarga nima qilibdi, bizlardan ulug' nimalarni ko'rsin, ilohim yoshlarga o'tib ketsin, bachagini ham. Niyatlarga oshsin. Mana Aliyor, nevarangiz bizdan oldimizda. Ana bugun Jamila bujonimizni shodiyona kunlar ekan. Sizdan hech kim aytmagan tilaklarni eshitmoqchimiz. Qaysi gaplar bilan qutlab qo'yamiz bujonimizni? Bujon, sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Eshitaylik, eshitamiz. Alaykum bilan. Tilaklarni eshitaylik, ruxsat bersalaringiz agar. Iltimos. Sizni bu bilan baxtli bo'lishlar. Nima? Yaxshi umr kechirishlaringizni tilayman. Sizni yaxshi ko'raman. Hammamiz eshitaylik. Sizni yaxshi ko'raman. Qayerdan qo'yinglar? Buni sizga yaxshi ko'radi Jamila opa. Bundan avval Alisher aka bo'lsalar. Qayerdan bo'lasiz? Mumkinmi? Amallar tayyormisizlar? Yo'q, o'zimiz kamalarimizdan.
Mana shu farzandlar ham undan kayfiyatlarini o'zgina ko'targan bo'lsak, sizlarga o'zgina quvonch, xursandchilik ulashgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursand bo'ldik. Mana shu farzandlardan duo qilishdan hech qachon charchamang. Alisher aka bilan telefonda gaplashganimizda onajonimizni raqsga tushirish qiyin deb aytiladi. Siz bilan qaysi ashlarga raqsga tushamiz bugun? Bo'ldi, siz cherak bilasiz. Qaysi ashlamiz bu? Qo'yaman. Tu davlat shundayki toch kuyalanga engardir xiroch baxtu davlat boshimdagi toch kuyalanga engardir xiroch farishtali yoyib bir quloch davralarda o'ynasin onam hammalaringizga Jamilabon, farzandlaringizga bitta duo qilib bering. Sizlarning duolaringiz orqali hammamizni hayotga bo'lgan rizqimiz o'rtasida marhamat. Kimdan eshitamiz duo bugun? Navinalarning huzurini ko'rsin, domotdan qo'yishab rayol ban bo'lib, bejon bo, jon bo'lib navinalarning yerlariga o'ralishib yursinlar. Hamesha bizga yaxshi kunlarga, ana shunday kunlarga yig'ilib, hamesha o'ynab kulibgina yuraylik. Navinalar boshiga sog' bo'lsin. Hamesha kelinlar nardog'iga bo'lsin, hurmat izzatga bo'lsin. Biz hamesha yaxshi kunlarga shunday qo'nib kelib ketaylik. Sopur yurgan o'zimni o'g'liman bo, domotiman bo, hamesha uzoqqa borganlarni ham Xudo asrasin. Sog' salomatgina butun bala chaqalarini boshiga sog' salomat kirib kelsinlar, o'ynab kisay kamarlarini to'ldirib, hamesha o'shalarga ham Xudo shunday yaxshi kunlarni niyat qilsin. Ota onalar farzandlarini ketidan quvonibgina yuraylik. Hamesha sizlar ham sog' bo'linglar, xotin bachalar boshiga sog' bo'ling bacham. Rahmat sizga nimalaringiz uchun. Hammalaringiz Ovaylar mehr muhabbatlik bilaylik hamisha shunday apa ukachilik umr bo'lsin. Yig'ilib ana shunday yaxshi kunlarga yig'ilib o'ynab kulib yurishlikni hammamizga Xudo nasib qilsin. Domotimga ham ming rahmat ana shunday kunlarni nima qildilar. Shuni kechlardan bizni ham ana quvunib tuyda bo'ldik. Uytirib yig'ilishdik. Hamisha sog'-salomat bo'lsinlar. Bachalarni bo'lsa sog'-salomat tuyilib toshibgina kelsinlar. Yaxshi kunlarga hammani Xudo yana shunday kunga sizlarni yetkazishni Xudo nasib qilsin. Amin.